Srochni jigarlar, bir hafta ichida xudo xolasa mana shu joyimizdan sotishimiz kerak. Videoni oxirigacha ko'rib turinglar. Savdalashib, mahalla kuyiga nisbatan arzonroq gaplashib qo'ydik. Hozir jigarlar fasadi 12,5, uzunligi esa 22,5 metr bo'lib turgan. Aynan shu to'r burchakini yerimiz. Ichkarida ko'rsatilgan narsasi hozirgi paytda bardak bo'lib turibdi, lekin yer bu qup-quruq yer hisobida sotilib ketilyapti. Qop-qora asfalt ko'rib turganingizdek jigarlar, yaxshi, zo'r joydan yer qidirib yurgan bo'lsangiz, uy ko'tarmoqchi bo'lsangiz, 2,6 sotuv yer maydoniga tushgan shu joyimizda xudo xolasa hammalarni kutib qolamiz jigarlar. Aytganimizdek, maktab, bog'cha, orientirlar juda ham yaxshi jigarlar. Orientir jaydari tushuntiraman. Bitta videoni ko'rib tushunishingiz uchun Elbrus to'yxonadan kirib kelsangiz ham bo'lar ekan. Bu yoq tarafdagi Fayz kafesini ko'pchilik biladi-yu. Qo'yliqqa keturishdagi Fayz kafesini orqa tarafidagi mahallada joylashyapti. Tinch, shinam, zo'r mahalla jigarlar. Kelasiz, ko'rasiz. Yoqqandan keyin zaklatni berib, bemalol notariusga borib jigarlar nomiga xabar qilsanglar bo'ladi. Uy qurib sotuvchilarga ham vahshiy zo'r variant. Past raqam orqali telefon qilib, aloqaga chiqib bitta savdalashib ko'ringlar. Kelib yon atrofga ham telefon qilib ko'ringlar jigarlar. 100% yon atrofga nisbatan arzon berib yuboriladi. Hammalarni kutib qolamiz jigarlar.